Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Avvalambor kanalimizga xush kelibsiz. Videoni boshlashdan avval bitta like bosishingizni iltimos qilardim. Mana bugun egizak farzand ko'rish uchun nimalar qilish kerak degan mavzuda video tayyorladik. Birdaniga egizak farzandni ota-onasi bo'lishni xohlamagan odam bo'lmasa kerak menimcha. Hamma xohlaydi, yangi turmush qurganlar, balki turmushga chiqmagan qizlar, turmush qurmagan yigitlar ham kelajakda egizak farzandning ota-onasi bo'lishni juda xohlaydi menimcha. Bunday qarorning sababi nima bo'lishidan qat'iy nazar, homiladorlikni rejalashtirishda hech bir usuli onaga egizak farzandli bo'lishga kafolat bermaydi 100%. Lekin shunga qaramasdan akusher ginekologlar bunday urug'lantirish ehtimolini oshirish mumkinligini ko'p aytishadi. Endi egizak urug'lantirish haqida gapirib o'tsak, egizak urug'lantirish qanday sodir bo'ladi? Egizaklar bir yoki turli tuxum hujayralarida rivojlangan bo'lishi mumkin. Birinchisida homiladorlikning dastlabki bosqichida bitta urug'lantirilgan hujayra bir-biridan ajralgan ikkita yoki uchta qismga bo'linishi kuzatiladi. Bunda homila bitta tuxum ichida rivojlanadi. Bitta tuxum ichida rivojlanib, ikkiga bo'linadi va bitta qopda ichida ikkita homila yoki uchta homila paydo bo'ladi. Ikkinchisida boshqa-boshqa tuxum hujayralarini urug'lantirish natijasida egizaklar paydo bo'ladi. Bunda birdaniga ayolning ikkita tuxum hujayrasi yoriladi, ikkita tuxum yetiladi va ikkalasi ham homilani ushlab qolib, urug'ini ushlab qolib homila hosil qilsa, bunda egizaklar paydo bo'ladi. Endi bitta urug'lantirilgan tuxum hujayraning noto'liq ajralishidan, ya'ni yaxshi ajralmaganligidan siyam egizaklari paydo bo'ladi. Chunki ana bo'linish jarayonida bir-biridan yaxshi ajrala olmagan bo'lib, qo'shaloq bo'lib tug'ilib qoladi. Endi statistikaga ko'ra egizaklar tug'ilish ehtimoli 85tadan bittani tashkil etadi. Agar ota-ona avlodida egizaklar bo'lsa, bu ehtimol yanada ortadi. Endi ko'proq bu irsiyatni ayolning avlodlariga bog'lashadi. Ayolda avlodida egizak bo'lsa, egizak tug'iladi deb ko'pchilik aytadi olimlar. Bitta tuxum hujayradan rivojlangan egizaklar tug'ilishiga ta'sir ko'rsatish deyarli imkonsiz deyishadi, lekin ayolda bir necha tuxumdon hujayrani birdaniga yetishtirishga hissa qo'shish mumkin. Xo'sh, egiz farzand ko'rish uchun nima qilish kerak? Endi egizak farzand ko'rishda ilmiy yo'llarini aytib o'tamiz. Kafolatlangan bo'lmasa-da, lekin shifokorlar egizaklar ko'rish uchun ba'zi ilmiy maslahatlar beradi. Shu bilan birga bu ayol organizmi uchun haq tabobati kabi xavfsiz emas, lekin foydasi bor. Ikkitalik urug'lantirish uchun kontraseptivlarga murojaat qilish mumkin. Ularni uzoq vaqt qabul qilib, keskin to'xtatishga organizmda kuchli germanal chaqnash bilan javob qaytaradi. Natijada kontraseptiv tabletkalar qabul qilishni bekor qilgandan keyin birinchi siklda ayolda bir vaqtning o'zida bir necha tuxum hujayra yetilishi mumkin. Buning uchun kontraseptivlar qabul qilish uchun eng optimal vaqt 6-9 oyni tashkil qiladi. Biroq teskari kuzatilishi ham mumkin. Ayrim ayollarda tuxumdonlar kontraseptivlar qabul qilishni bekor qilgandan keyin uyg'onish darhol sodir bo'lmaydi. Shuning uchun birinchi siklda ovulyatsiya umuman sodir bo'lmasligi ham mumkin. Shunday qilib tezda egizaklarga homilador bo'lish mumkinmi? Aksariyat juftliklar rozi bo'lmaydigan yana bir ishonchliroq usul mavjud. Bu narsa EQ deyiladi. Homiladorlikka tayyorgarlik vaqtida ayol ko'p miqdorda germonlar qabul qiladi. Buning natijasida bir vaqtning o'zida ko'plab tuxum hujayralar yetiladi. Tuxum hujayralar ona organizmidan ajratib olinadi va sun'iy urug'lantiriladi. So'ng bachadonga joylashtiriladi. Agar ular o'rnashib ketsa va normal rivojlansa, 9 oydan keyin ayol bir vaqtning o'zida 2 yoki hatto 3ta farzandning onasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi egizak farzandga yordam beradigan xalqona vositalar, bular 2ta tuxum hujayra yetilishi ehtimolini oshirishning eng oson va xavfsiz usuli taomnomani qayta ko'rib chiqish sanaladi. Ko'proq oqsil iste'mol qilish, ya'ni 9 oydan keyin bir yo'la bir nechta farzandli bo'lish ehtimolini oshiradi. Bular go'sht, baliq va sut va sut mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilish. Endi Dioscorea nomli o'simlikni qabul qilish ham tuxumdonlar faoliyatini rag'batlantiradi va onada 2 hatto 3ta tuxum hujayra yetilishiga hissa qo'shadi. Bu ham egizak farzand ko'rish ehtimolini oshiradi. Yana bir narsani ta'kidlash kerakki, ba'zi hollarda ayol organizmida super ovulyatsiya sodir bo'ladi. Bu bir vaqtning o'zida bir necha tuxum hujayra yetiladi va folikulalardan chiqadi.
ularning bir vaqtning o'zida urug'lantirilishi va muvaffaqiyatli rivojlanish natijasida ko'p homilali homiladorlik rivojlanadi. Bu jarayonlar natijasida bir vaqtning o'zida 2 va undan ortiq embrion rivojlana boshlaydi va egizaklar homilasi paydo bo'ladi. Endi superovulyatsiya qanday ayollarda sodir bo'ladi va ko'proq qanday ayollarda superovulyatsiya bo'lish jarayoni ko'proq bo'ladi, shuni aytamiz. Endi ulardan birinchisi bu onaning yoshi. 35 yoshdan keyin ayollar organizmida superovulyatsiya ko'proq sodir bo'ladi. Bu holat jinsiy gormonlar sintezining oshishi bilan bog'liq. Shuning uchun bu toifa ayollarda egizaklar bilan homilador bo'lish ehtimoli juda yuqoridir. Yana bir narsani ta'kidlash kerakki, nafaqat 35 yoshdan yuqori bo'lgan ayollarda va ko'proq to'lichidan kelgan, zabardast va kerak bo'lsa sal yuqoriroq bo'lgan ayollarda ham egizak farzandlar ko'rish ehtimoli ko'p bo'ladi. Buni olimlar ta'kidlashgan. Odatda to'lichidan kelgan ayollarda birdaniga 2 tuxum hujayra yetilishi ko'p kuzatiladi. Lekin bu degani nozik, ozg'in ayollar egizak farzand ko'rmaydi degani emas. Sababi agar Allohim beraman desa, egizak farzandni to'lachami, ozg'inmi, nozikmi beraveradi. Chunki avvalos Allohdan so'rash kerak. Sizlarga maslahatim. Lekin yuqorida aytib o'tgan usullarim ham insonlarga ko'p yordam beradi egizak farzand ko'rishda va olimlar, shifokorlar shu tavsiyalar bilan egizak farzand ko'rish ehtimolini oshirishga hissa qo'shadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, yuqorida aytganimdek bitta like bosing. Bu videoyimizni ko'proq tarqalishiga yordam beradi va ko'pchilik ko'radi. Xayr, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Egizak farzandlar ko'rish barchangizga nasib qilsin. Xayr, salomat bo'ling.